İkinci variant 39. savol. Bizda 3 ta DNK berilgan. Birinchi DNK, ikkinchi DNK, uchinchi DNK. Uchinchi DNKda guaninlar soni 178 ta deb aytilgan. Bizda vodorod bog'dan fosfor bog'ni ayirsak, guanin plus 2 chiqadi. Demak, vodorod bog'dan fosfor bog'ining nisbat ayirmasi nisbati 1, 1,5, 2 nisbatda 3 ta DNKda 78 ga 2 qo'shib olsak 180 chiqadi. Bu vodorod bog'dan fosfor bog'ni ayirsak, shu 180 degani. Bu 3-chi DNK deydi. 180 bo'lsa, 180 1,5 ko'paytirib 2 ga olsak 135. Bu ikkinchi DNKda. 135 ni 1 ga ko'paytirib 1,5 olsak, bu birinchi DNKda 90. Bu vodorod bog' bilan fosfor bog'ning ayirmalari edi. 90 dan 2 ni ayirsak 88 ta guanin, 135 dan 2 ni ayirsak 133 ta guanin. Bunda 178 edi. Guaninlarni qo'shib chiqadigan bo'lsak 399 ta ekan. Guanin sitozning o'rtasidagi vodorod bog' toping degan. 3 ta vodorod bog' bo'lsa, 3 ga ko'paytirsak 1197 ta vodorod bog' bo'ladi. 40-savol. Glyukoza 30% to'liq parchalandi. 4 dan 1 qism parchalanmay qoldi. Qolgan qismi chala parchalandi degan. O'zi noma'lum glyukoza bo'lgancha x mol glyukoza deb oldik. O'shaning x deb olsak, bu 4 qism desak, bir qismi parchalanmay qolgan. 1 da x ga ko'paytirib 4 ga bo'lsa, 0.25x parchalanmay qolgan glyukoza hisoblanadi. 30% glyukoza to'liq parchalandi. X biz 0 ga ko'paytirsak 0x bo'ladi. Yani 30% 0 molimiz, ya'ni 0ximiz to'liq parchalangan bo'ladi. O'zi x mol edi. 0.25 parchalanmagan. 0.25x 0x to'liq parchalangan ayirsak 0.45x bo'ladi. Bizda aytilgan yana umumiy hosil bo'lgan suv moli. Suvni hisoblab olaylik birinchi. 0.45 mol glyukoza parchalangan bo'lsa chalada 2 ta suv hosil bo'ladi. 2 ga ko'paytirsak 0.9x suv bo'ladi. To'liq parchalanish 0.3 mol 0.3x edi. To'lada 44 ta suv hosil bo'ladi. 44 ga ko'paytirsak 13.2x bo'ladi. 2 ta suvni qo'shib olsak jami suvimiz 14.1x bo'ladi. Hosil bo'lgan suvlar moli dastlabki glyukoza molidan 262 molga ko'p degan. Dastlabkiga nisbatan 262 ga ko'p degan. O'zi suvimiz 14.1x edi. Ayirsak glyukozani 262 ko'p chiqadi. 4.1x dan x da ayirsak 13.1x, 262 ni 13.1 ga bo'lsa x teng 20 bo'ladi. 0.45 mol glyukoza edi chalada, 2 ga ko'payib 20 ga ko'paytirsak 9 mol glyukoza chala parchalangan ekan. ATF so'ragan, 2 ga ko'paytirsak 18 ta ATF bo'ladi. 0.x glyukoza to'liq edi, 20 ga ko'paytirsak 6 mol glyukoza to'liq parchalangan. To'liq parchalanganda 38 ta ATF bo'ladi. 38 ga ko'paytirsak 228 ta ATF bo'ladi. Yig'imda jami 246 ta ATF ekan. Dastlab bilmaymiz x edi. Bizda aytilyapti, to'la va chala parchalash natijasida hujuradagi umumiy ATF miqdori 4 marta ortgan. Dastlab bilmaymiz x edi, lekin 246 ta ATF qo'shilyapti. Shu hisobiga dastlabkiga nisbatan 4 marta ortilyapti. X plus 246 4x ga ko'paytirsak 4x. 4x demak bu x bu tomonga minus ko'chadi. 4x dan x da ayirsak 3x bo'ladi. 246 ni 3 ga bo'lsak x teng 82 bo'ladi. Hujayrada dastlabki umumiy ATF miqdori 82 bo'lgan.